Alloh taolo ikkita ko'zni ato qildi inson bolasiga. Agar bitta bo'lganda qana bo'lardi? Atrofga bir baho berishlik qiyin bo'lar edi. Ikkita quloqni berdi. Agar bitta bo'lganda nima bo'lardi? Ana aytdik, bitta qulog'ingiz ishlamasa, ovoz qayoqdan kelayotganini ajrata olmaysiz. Insonga miyani berdi va uni shunday bir joyga joyladiki, insonni jasadida eng mustahkam himoya qilingan joy mana shu miyani joyi. Eng mustahkam qo'rg'on mana shu miyani qo'rg'oni bo'ladi. Alloh taolo yana nimani berdi? Chiroyli qilib soch soqolni berdi. Uni go'zalligi nima dedi? Og'riq sezmasligida sochingizni. Aytdik, agar xuddi qo'lingizni yoki bo'lmasam qorningizga biror tiq tegizsa og'rigandek, sochingizga ham tiq tegizsa og'riydigan bo'lganda nima bo'lar edi? Allazi ahsana kulla shay'in xalaqahu. U barcha narsani chiroyli qilib yaratgan zotdir. Ko'zimizni olaylik birodarlar. Jasadimizni hamma a'zosi sovuqni his qiladi, magar ko'z his qilmaydi. Agar ko'zingiz ham sovqotadigan bo'lganda nima bo'lar edi? Ko'zingiz ustidagi nam sovuqda muzlaydigan bo'lganda nima bo'lar edi? Minus haroratga chiqqanimizda ko'zimizni shunday pardasi muzlab qolardi-da, hech narsani ko'rmasdan o'tiraverarmidik? Bu kimi chiroyli ishidan? Alloh subhanahu va taolo Al-Muhsin bo'lgan Robbimizning go'zal ishidan. Mana shu insonning ko'zi haqida ko'p bir ma'lumotlarni kavlagan bo'ldim. Xulosasi. Insonning ko'zi 8 millionga yaqin rangni farqlay olar ekan. Necha megapiksel ekan ko'z? 12 megapiksel, 46 megapiksel. Ha, o'lib qolamiz haligi palon pulga telefon. Insonni bitta ko'zini oldida dunyodagi hamma pikseli nima bo'lardi? Hech narsa bo'lmaydi. Haqiqatan ming haligi 3D desin, 7D desin kinoxonasi. Nima deb ko'ring-da. Baribir bitta polotnoda-da u. Endi insonning ko'zini qarang. Agar bir xil rangni 100 xil tuslanishi bo'lsa, sog'lom ko'z shuni ham ajrata oladi. Albatta bu Al-Muhsin bo'lgan Robbimizning bizga qilgan ihsonidan, go'zal ishidan. Allazi ahsana kulla shay'in xalaqahu. U zot barcha narsani go'zal qilib yaratgan. Mana insonning jasadidagi ayrim bir a'zolarning ish haqida gapirib beraman. Yurak. Yurak. Umri davomida insonni yuragi 5,7 million litr qonni aylantirar ekan, birodarlar. 5,7 million litr qonni aylantiradi. Agar shuncha qonni oshxonadagi jo'mrakdan oqizib qo'yishlik kerak bo'ladigan bo'lsa, 45 yil ochiq turish kerak ekan shu qon. Yurak o'rtacha 70 marta uradigan bo'lsa, bir kunda 100 ming martadan ko'proq uradi. Yiliga 36 milliondan ko'proq marta uradi. Umri davomida 2,5 milliard martadan ko'proq urar ekan. Mana shu.